Assalomu alaykum, hurmatli muxlislar. Xo'p, bugun 8-iyun, haftani yakshanba kuni, 2025-yil. Boboshbek bozoridan ko'rsatmoqdamiz. Xo'p, bu ko'ylakchangizni narxi nechi puldan aka? Narxi 30 000. Narxi 30 000 so'm ekan, uchtasi 90 000 so'm ekan, donaga yo'q ekan. Pachka sotilar ekan. Bu kattasi nechi pul dedingiz bunisini? Uchtasi 110 000. Bularini uchtasi 110 000 so'mdan ekan. Bu necha yoshga tushadi? Birinchi sinfdan to'rtinchi sinfgacha. Birinchi sinfdan to'rtinchi sinfgacha tushaverar ekan. Bulari necha yoshga tushadi? Bulari 2 yoshdan 5 yoshgacha. 2 yoshdan 5 yoshgacha tushar ekan, yaxshi. Bular nechi pul bunisi? Bular 20 000, standart bo'ladi, 2 yosh. Bular 2 yoshga tushar ekan, 20 000 so'm ekan. Telefon nomeringiz? 99lik. 99lik. 760. 760. 97 97. 97 97 ga telefon qilaverasizlar. Mana shu mahsulotlar kerak bo'lsa. Qo'qonni стоянка bozoriga ham chiqadi bu odam. Xo'p.